Ichidan keladi. Ichidan, ichida yo'q, ichida. Ichidan. Ichidan keladi, ha, ichidan. Oyog'iga bosib, ana, tok chiqib to'xta. Tok ketdi. Yo'q. Hayda. 60 mingdan taroziga ketdi. 60 mingdan taroziga ketdi. Mana bitta qizil suvchasi bor, yonadi. 33 kiloga yondi. 533 mi? 33 kiloga yondi. İlham çıkar. Ortaga. Ana ko'rdingmi yondi ana. Bo'ldi. Ana ko'rdingmi yondi 533. Ketdi mana shu molimiz. 60 mingdan. Skidkasi ham bormi? 5 kilo sıkıntı. 5 kilo skidkasi. 60 mingdan taroziga ketdi. Mashalloh.